Ha? Mana quyosh panellarimiz bitti. 5 kilovatlik quyosh panel. Hozir men sizlarga buni ishlash funksiyasini ko'rsataman. Mana buni ishlash funksiyasi bor. Hozir kun botganligi sababli mana 60 turgani kamroq bo'lib turibdi. Ertalab quyosh zo'r chiqsa, keyin bu kuchayadi. Mana hozir mana shu quyosh batareykada mana kelib mana apparatga kelyapti. Apparatda mana o'tib zdaniyaga ketyapti. Bu qizil bo'lsa bizni transformatordan kelyapti. Bu ham transformatorga ancha yordam. Hozir agar teppa o'chsa, u davlatga sotilaveradi. Lishni puli. Keyin mana bu BP chiqyapti aka. BP chiqyapti. Erta kelajakda akkumulyator 4 zapas akkumulyator qo'yasiz, mashinangiz o'ziga mana shu migayish qilib boshladi aka. Nimaga migayish qilyapti? Migayish qilib boshlagan konseringiz o'chdimi? Ha. Konseringiz o'chdi. Apparatga beryapti. Apparatga beryapti. Lekin panelda ham kuch qolmadi aka, shu kun botdi. O'zi hozir qo'ydik-da bu panel. Hozirga to'g'ri. Soat mana kechqurun 8 milyard quyosh botib turibdi. Kim berdi senga suvda?